Do'stlar, o'sha mashhur qo'raga yetib kelganmiz, Abdumali akamiz qo'ralarga, Abdumali akamizga mana bugun Jaloboddan kelgan bo'lsa, ertaga Bishkekdan keladi. Xudo xolasa, to'g'ri prammoy optim joydan deb syomka qilamiz u. Yangi partiyalar yetib keldi. Narnavolarni yortib beramiz, kilolarini tortamiz hamda bir mana shu ekrandagi nomerlarni qoldiramiz. Abdumali aka. Assalomu alaykum. Tanjonlik sog'mi? Jaloboddagilar ketdi. Keldi. Endi bugun ulgurib olaylik shu syomkaga kelganga. O'tgan safar ulgurmadik. O'zi shundaqa berib yuboryapsiz-da aka. Chayvoring siz olma. Sizni demas ko'p so'kish eshityapman-e. Mayli. O'tgan safarga chiqarganimiz ham kommentariyasida telefon qilsa sotilib ketdi deb yozishibdi. Lekin videoga olgan ekanlar yaxshi. Videoga chiqmasdan sizlar sotib yuboribsizlar. Bizda qo'y olgan odamni ham nomerini beraveramiz. Nechta keldi aka? Xo'p, hozir bitta 3 partiya 54 tamikan. Mashalloh. 54 ta. Qo'zicha. Qarang, jonivorlar. Hozir 54 tasi kelgan, yana kelyapti. To'g'rimi? 100 tadan ortiq dedingiz-ku. Kelyapti yo'lda, uka. 100 tadan ortiq, chunki 5 kishidan ham keladi. Bular qarang. Bular necha oylik bo'ldi? Bular 10 oy, uka. 10 oylik soni? 10 oy. 25 dona. 25 dona. Qarang. Bir odamni qorasida boqib bir boqilgan qo'zilar. Endi aka bir obunachimiz olaydingmi aka? Buni ham unaqangi uzoq boqish shart emas ekan-da. Yengil boqadi bo'ldi uka, tezroq. Xo'p, shunaqa-da. Hali uzoq boqish. 2 oyda ishi tayyor bo'ladigan variantlari. Bir oy umrini o'tkazmaydi uka. Bir oy. Uka, bo'lmasa nima qilaylik uka? Buni tarosini qo'yaylik uka. Keyin gaplashaylik. Narxini? Ha. Bundan pulingizlari ham bormi keyin? Bor. Uchalari bor uka. Bo'lmasa hozir bular tosh tarosini ko'raylik. Kim chiqadi taroziga? Ro'zmatjonni qiynaymiz. Ro'zmatjonmi har doimgidek? Bismillah. Qani? Sal yotqizib qo'y. Ana. Chiqoring taroziga 00. 71 kilo. Tara. Ushlab turing yaxshi. Bismillah. Qani? 69 kilo, 68 kilo. Uka omon rasa udonlari keldi-da. Lekin aka haqiqatda toni ham chiroyli ekan, eti ham butun ekan-da, ehsonga. Maqtovga, maqtovga arziydi uka. Lekin boqmani tayyor variantlari. 67, 68 kilo. Boshqa qo'ydi ham ishlar. Aytganingizni ishlaymiz uka bo'lmasa. Jo'xavor. Hammani mana. Mana boshqa qo'ydi ham ishlaman. Yoningizda bo'lsa. Chiqdilar. 65 kilo, 1 kilo 1 kilodan pasayyapti. Buni qo'yib bera oldin. Kichikroqdan. Yo, bismillah. Bismillah. Qani? Qani? 56 kilo. Qusorini ham qo'yib ber. Yo'qay mana. Kuta. Altmış altı kilo. Qani yaşını ham qo'yinchi Ro'zmatjon. Mehr bilan ushlab keldilar ukam. Altmış iki kilo. Mana desa. Qashqani ham qo'yib bering. O'tgan safar eng kattasini ushlab keldi, bildingizmi? Qo'ydi, yaxshi tanlaydi. Altmış altı, altmış yetti kilo. Hayli, maşallah. Ko'rsatmasin. Mana holatlarni ham bir qator ko'rsatadigan bo'lsak, ko'rsating, aylantir oyoq qo'llarini uka, mana hozirgina keldi. Hech qancha bo'lgani yo'q uka kelganiga. Tartanlar ham chiqqan yo'q. Yo'q, yo'q, uka hozir yotadi, ko'rasiz uka. Sifatini ko'ring. Endi bularda aka taqaladigan joyi qat, narxi. Ha, to'g'rimi? Endi narxini aytingchi aka. Qo'lingizni bering, bo'pti. 3,5 dan kelmaydi, uka 32 dan. Ya, 32 dan demak. 31 dan uka. Aka o'tgan safar 3 milliondan. O'tinyo xolasmi? 29 dan. Barakasi bo'lsin.
Bu başka ya. 69 kilo. En kiskinası hem... Ne 50, kilo geldi? 56 kilo bana yükü. 56 kilo. Bitti. Bana. 56 kilo. Kulağı da baldağı var halas yükü. Diyen sarsak. Eğer babada kalı olsun yükü edip olsa, bu kalı uğradı menge yükü. Koyan 60 demesin. Koyan yükü uğradı yükü. Anı olmasam. Bu ne kadar yani sen barayken? Ben aşı bir tek kiskinaya geleyim ha. Bir tek hatta yapmam edeyim yükü bana. Aşı hem... Bana karayın. Kaçtan. Cana vardı. Burası. Köste yemezsin. Hemen kete uğradı aşı. Uzarlık. Yeme açmalarına, destafkelerine... Bizde. Bari, hemen arsa. Kolumuzdan ekranı numaraları hem kol yaptı dostlar. Ekranda gireti bu orasıyla. Cana vardı. Abdümel Yeke oldu, tındırı yapsız. Köste yemezsin. Karayın. Yaşı bunu... kolak köle oraya yüke. Kim yapırsa yapır oraya yüke. Dilimizden ne olsa ya, uşan gelince cevap veremiş yüke. Fendani sağ olsun. Söyüşsem, ne madde ise diyorsun yüke. Benim işim şu yüke. Maşı koydu, mahtaşım gere şu. Oylam var yüke, bala çakam var yüke, ben bakışım gere evladı. Canı sağ olsun. Yapar ediyorlar yüke, yapar olsun. Ne madde ise diyorsun, alışmaya koydum evladım yüke. Doğrusu da... Barakasını versin. Ake uzu, bilen uzu, sizi kanaka koyup gelişiz he? Ha, uşan et, yüke. Şimdi ona geldi, iyice bilmeyeyim ben, bilmeyeyim de şekilde. Hayran ben. Bunlarda kavap durup, kendi partilerde oturuyorsun. Olurak. Ne madde ise? Karı. Yüke, üzüldüğünü görüyorsun. Ya kozular var. Şu daragan köstey kozu halatdi, şey damını beri yaptı. Hoşnaqa. Endi buni ukalari bordi. Ukalari borki. 10 dona uka edilbay qo'yimiz bor uka. Ichida bitta ko'rsatamiz ha? Bo'ldi, o'shalar chiqaramiz. Abdumali aka, bular hozirgilarga qaraganda sal kichkinaroq variant. Birita bir 8 oy yo 9 oy atrofida uka. Lekin hech qancha bo'yiga ham, holatiga ham razisa qilmasa kerak. Bo'yigaku sal bir ma'lum miqdorda farq qilishi mumkin Farhodjon. Simjunligini qaranglar. Yo'q, ko'rinish gabaritidan farq qilishi mumkin, lekin ay, farq emasdan kilosida farq qilishi mumkin. Ha, kilosida ammo farq qiladi. Chunki bo'y baslari bular ham o'sha 80 ta emasda-da? Ha. 80 ta emasda. Bularsan nechta? 17 ta bu. Bular ham Jalolobaddan kelgan-a? Vaq janavar, haydab kel. Bu ham Jalolobad Farhodjon. Hozir sariq qo'yimiz ham bor 10 ta. Bu ham Jalolobad. Ikkovi bitta kelgan, prosta bir odamni qo'yi, i bir odamni qo'yi. Yana bir odamni qo'yi. Shunaqa bo'lib kelyapti. Buni ichiga shunday kelib turib, shunday tiqib olsa, bo'laveradi, ajratib. Undan ham yemda turgan, yemda turgan chunki e'tibor narsalar ekanda. Hali uyga borib qo'y jinni bo'lib qolmaydi uka. Ariq qo'y hozir bo'ldi, boshlandi uka. Bitta sovuq bitta uradi, jinni bo'lishni boshladi uka. Hammasini e'tibor uka. Yem yegan. Yem olib borgandan keyin bo'kib qoladi. Ular o'sha olgan odamimiz qo'yda bo'lsa ham, bir piyoladan bo'lsa ham makka yegan uka. Aniq yeganda. Shashli. Endi gapiradigan narsasi tarozisi bo'lib qoldi. Tarozisini ko'rsatinglar bo'ladi ham. Bo'ldi. Gap yo'q. Tarozisini ko'rsatsak, keyin narxi aniq bo'ladi. Ro'zmatjon keling. Tarani to'g'rilanglar. Davralarni to'g'ri sizga Ro'zmatjon. Ya bitta ko'rsatib beringlar-da tarasini. Tara turibdi, tara. Tara turibdi. Mela. Oy. Kötar kötar beru. Ro'zmatjon. Bitta o'chirib yuboraylik. To'xta. Chiqoling. To'xting, tarani bosganda o'chirib yuboribman. Ming bor o'zi. Qondan otgan bilinyapti aka, chiqoling. Qorindagimi yo'q, qo'ylarni yangi deltanimi? Yo'q, hozirroq tek tek tek. Tarani bosyapmiz. Tarani bosyapmiz. Ko'taring. Bismillah. 58 kilo, 59 kilo. 58, 59 kilo. Ozma ozdan farqiladi xolos, Farhodjon. 54 kilo. Oh. 57 kilo. İlilari ham baqvat ekan da janavorlar. 57 kilo. Az hamma qo'y totib qo'yamiz bu ketishda. Son nechta desak o'zi? Bat 17 ta xolos Farhodjon. 57 kilo. Hammasi bir xil kelyapti janavorlar. Shu bir 2 kilo, 3 kiloga farq qilishi mumkin xolos Farhodjon. Qaranglar ayog'ini urib. 58 kilo. Qo'y malazis qarang. Ko'ryapsizmi janavor uzunligini? Ustida emasin janavorlar. Udar variantlardan ekan. Mana Qashqatoylarni qarang. Dumbasini kelajagi bor. Yuka. Qani, totib qo'yamizmi buni ham? Qo'y berchi.
55 kilo. 57 kilo, 56 kilo, hava standart 57 kilo kelyapti o'zi. Eng kichkinasini topib chiqdi mana ukamiz. Didiga qoyil. Alades. Endi buni to'xtaladigan joyimiz akalardan 200 mingdan kam uka. 2 million 7 dan. 700 danmi? O'tib ber. Ya, buni. Bu qaray qo'yiladi uka. Qo'yimi sifati bor ekan, yemagan ekan deb, to'g'ri joy, to'g'ri kelmaydigan narsa. Ko'ra, 200 mingni o'tib beraman. Ko'ra, mashina bitta dehqon boqqanda, jon uka. Masalan, u dehqonni ham uka pastga urmaslik kerak, to'g'risida. U pastga uradiganlar boshqa, endi ular o'z javobini beraversin. Uka pastga urmaslik kerak dehqonni ham uka. To'g'risida uka. Yem berib boqqanda buni ham. Ko'p qo'lingizni bering, mayli. 300 mingdan kam, 26 dan. Kelib qo'lingizni qattiqroq sen o'tib berasiz. Barakasiz. Bo'pti uka, haqiqat. Qanjoningiz sog' bo'lsin. Kelsa yana o'tib berasiz xursandchilik bilanmi? Qovoqni solmasdan xursandchilik bilan. Men o'zim shunaqaman uka. Baraka, seriozmi? O'zi olayotganda xursand bo'lib, bob baraka deyman, bo'ldi, ketar aka, xursand bo'lib. Qanjoningiz sog' bo'lsin. Endi buni ichidan kattasini tanlab olsa, kichkinasini o'z bonusiga tanlab bersa, 3 ta 4 ta nima bo'ladi? 4 ta o'zim tanlab bersam, kichkinasidan uka. Mana qo'lingizni bering. 2 million 350 ming so'mdan bo'lish. Baraka bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. 4 dona. Mayli. Endi hozir bir sheriklari bor yana ichkarida, to'g'rimi? Ha, Edilbay Arashani bor. O'zi 10 dona xolos, uka. Gap yo'q. Bo'lmasa bularni qamab o'shalar olib chiqamizmi? Bo'laveradi. Gap yo'q. Edilboy hamda Arashan so'ragan do'stlarimiz uchun videomizni so'ngida Arashan bilan Edilboyni yonma-yon qilib, farqini ham ko'ringlar, holatini ham ko'ringlar deb beribdilar muqarrar jonivorlar. Uka, bu tomonimizdagi Edilboy. Garvon do'stlari qani? Arashan. Yana bitta bor, mana. Ikkovdan ham so'raganlar. Mana bitta. Aka, bunga afg'on tatishgan shekilli? Bilmayman endi. Dumba totib ketyapti afg'onga. Totadi. Mana uka. Bo'ynini ham qara, oyoq uzunligi. Arashan so'raganlarga toni ham juda go'zal ekan. Qo'yib yuboring. Aka, mana shunga dumbasdan afg'on tatishga o'xshayapti. Bo'lishi mumkin. Lekin, uni qarang. Lekin udar ekanda jonivor. Mashalloh. Armanuslarini qarang, uka o'zi aytib turayotgandir. Ular ham butun. Sondeshda bulardi, mana bu tomonimizda ham turibdi. 10 dona. 10 dona. Biroq buni ochib soladigan bitta, o'rta junolingan variantlardan. Ha, bu tomonda Edilboylardan bor mana. Edilboy so'raganlarga. O'shalar tarosiga buni ham. Rozmatjon, o'sha, o'sha olib boringlar. O'shalar tarosini ko'raylik-chi. Mana ikkita shunday qo'lga kirganini. Taram turibdi mana. Saylobidi mana, buni ham olib boring. Eee, 65 kilo, 66 kilo keldi. 65 kilo, 66 kilo. Dostlar, bunlar 5 gün, 10 gün baksanız 70 kilo da çarçağı çıkan yok. 67 kilo. 67 sıra kilo. Sıra sökülemedim durdu. Sıra sökülemedim durdu. 1-2 kilo pasayt olayım ki. 1-2 kilo pasayt olayım. 65, 66 kilo. Bırakın da geliyorum, değil mi? Uşa mana ne? Kichiroqlaridan. O'zi ham ungora garbanosini janavordi. Sifat o'ta go'zal ekan mashina. Aka 59 kilo, 60 kilo charchaq chiqsa 60 bosar. Boshqa bo'ladi kilosi uka. Charchaq chiqsa. Qani? Mana. 66. Qarang, o'zaga yarmini tortdi. Keldi. Narxini ayting endi Abdumali aka, bu sifatlardi, jononlarini aka. Bo'ldi, kechagi narx uka 32 da. Ya 32 da men. Qo'lni bering aka, nima? Bu sizga bo'pti 31 dan uka. Bishkekdan kelganda tushunsa bo'lar ekan. Bu Jaloloboddan kelyapti-ku. Bo'pti 3 milliondan bo'ldi endi. Qo'lingizni qisqalab o'tib berasiz. Barakasini bersin. O'zi 10 dona. 10 dona. Bolaga 1 kilo chiqadi. Endi mana qadar? Janavorlardi. Voy. Haftada olib kelib, o'tgan 300 ta, 200 ta, 100 ta o'tkazyapti. Uka, garmonozlarini qarang, hammasini kallasini. Videoga chiqmasdan ham sotib olyapti. Endi o'libdi o't bermasa, Ro'zmatjon. O't beradi, kelsa yana o't beraveradi. Xudo xolasa holatlarini ko'rsatinglar. Garmonozlarini qaranglar, jonavorlar. Buni qarang. Buni qarang. Garmonozlarini hammasini. Oqjon. Yelka kengligi, bu orqa tuyog'ining kengliklari, dumbasi har tomonlama go'zaldi, jonavorlar. Sifatlarini. Abdumali aka, qo'chqonlarimiz. Shamboni tanjoni sog' bo'lsa, aka, udallardan kelibdi, bor-ku.
Endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz uka. Alloh barakasini bersin hammani, olganga ham, sotganga ham uka. Barakasi joningiz sog' bo'lsa. Do'stlar, manzilni eslatamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekstonli. Ekrandagi murod nomerlarga murojaat qilsangiz, o'zlari kutib oladilar, kelib qo'llansiz qilib baraka qilish imkoniyatlari bor. O'zbekiston bo'yicha dastavkasini qilib yetkazib beradilar. Qo'ldan kelgancha. Iloji bo'lsa ertaroq telefon qilasizlar. Videoda boshida ko'rganingizdek, qo'ylarimiz tugab qolyapti erta kunda. Aka, joningiz sog' bo'lsin.